Allohga oson, hammamizga shunaqa chiroyli remontli uylar nasib qilsin. Assalomu alaykum. Qulay manzilda 90 ming dollarga 2 sotixdan iborat tayyor kottejimiz sotuvga chiqyapti. Zalni qaranglar zo'rligini. Remontdan okamlar pulni вообще ayashmagan. Mana bu koridorda oppoqqina qilib, qaranglar, chiroyli qilib qo'yishgan, lekin did bilan remont qilishgan. Mana bu yerda спальня ni qaranglar, mebel, texnika, hamma narsa qoladi. Bu yoqda kichkinagina orqa hovlisi bor. Душевой, санузел bu yerda. И mana bu yerda детский xonasi. Детский ni qaranglar. Konditsionerlargacha o'rnatilgan. Kirasizlar, kiyim kechak bilan faqat yashash kerak bu yerda. Mana bu yerda душевой, санузел lari bor. Hozir sizlarga podval ko'rsataman. Tushganda qaranglar, katta холл, полностью теплый пол qilingan. Ikkita xonasi bor. Mana bu yerda birinchi спальня qilib qo'yishibdi. И mana bu ikkinchi xonasi. Вообще zo'r lekin. Hovliga tushganimizda qaranglar. Mana bu yerda санузел bor. Bitta mashina bemalol sig'adi. Oshxona bu yoqda. Oshxonani qaranglar. Mebel, texnika, hamma narsasi bor. Kamera, video наблюдения largacha o'rnatilgan. Zangiota tumani 50 50da joylashgan. Toshmiy postdan 7 kilometr kiriladi. Maktab 2 qadam, свет, suv, gaz muammo emas ekan. Pastda raqamlar qoldiraman, aloqaga chiqaverasizlar.